Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qirg'izistonda mana bunaqa to'xi, bo'g'oz великан lardan kelgan akalar, o'ta zo'rlardan, udorlardan yetib kelibdi akalar. Shoshilmasdan videoni oxirigacha ko'rib akalar, bizni qo'llab-quvvatlab turish uchun layk bosib, obuna bo'lib bizni kuzatib turasizlar akalar. Xudo xohlasa mana bunaqa bo'g'ozlardan, yaqin bo'g'ozlardan yetib kelibdi. Va hafta kunimizga shanba, 2025-yil 25 oktyabr syomkalarimiz. Biz Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'ida syomka qilyapmiz. Mana bunaqa bo'g'oz yoshlaridan yetib kelibdi mana shu mollar. Dumbalar ham tik dumba, tozalarni. Ishqibozlarga tavsiya qilib qolamiz. O'sha bizni kanalimizda arzonchi bo'lib, o'sha har doim yaxshi-yaxshi qo'yadi ko'rib, biz obunachilarimizga yetkazib turgan Abrorjon xonadonidamiz. Abrorjon, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum Rustamjon, kelib oldingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi, charchamay? Sog'lar yaxshimi, siz? Qo'yadi, yaxshilar yetib kelibdi, xudo xohlasa. Obunachilar yaxshimisizlar, sog'lar yaxshimi, so'roq. Necha partiya chiqadi bugungi? Bugun 3 partiya chiqadi. 3 partiya. Savdolar, qo'chqorlar, qo'zilar hammasidan bor. Pullar yo'lidami axir? Ular yo'lida-da, bo'g'ozlari bor. Laykka arziydimi? Sovlilarim bor deyotganlar, qo'chqorlar zo'r o'zi. Qo'chqorlar ham bor. 22 plyuslari. Xudo xohlasa akalar, oxirigacha ko'rib tursalaring, laykka arziydigan chiroyli narxlarda qilib beradi. Mana ko'rib turibsizlar. Abrorjon, bularni bo'g'oz dedingiz a? Ha, bular bo'g'oz, xudo xohlasa. Nechinchi qoringa endi bular? Birinchimi, ikkinchimi, uchinchimi, nechinchi qoringa endi bular? Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Hammasidan bor ekan, xudo xohlasa mana Qo'zisi akalar. ham bor, ishagi ham bor, hammasi. Hammasidan bor ekan akalar. Birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qoringacha ekan akalar. Tavsiya qilib qolamiz. Udorlari, xudo xohlasa akalar. Hop, yedishsa muammosi yo'q. Ha, yedishisiga bir hafta garantiya. Bir hafta garantiyasi bor a. Olib borib yedirib, ichirib sinab olishaveradimi? So'z isbot bilan bo'lsa. Mana endi chiqardi. Endi ehtishga tushyapti ekan, Ha, endi endi tushyapti mo'l qarab. Polvon aka. Topdan shu oldi korpuslarni bir ko'raylik, oldi korpuslarni qarang, o'zi yungi to'kiladigan variantidan ekan. Mana yuzlari o'ta tiniq, dumboshlar o'ta kelishgan. Xudo xohlasa olib tashlab qo'ysalaring, baxt ko'paytiradigan narsalar ekan. Hop, Abrorjon, Tushaylikmi? ishonchli bir ko'raylikchi yana. Ha, bizim o'ta. Bu ham ektish ekan. Ektish yosh narsalar ekan, muhimi hammasi. Hammasi yoshidan mana akalar. Hop, Abrorjon, buni bitta ikkita olaman desam sotilaveradimi? Ha, Ya bitta obunachimizga beramiz. O'zi 5 dona ekan a. Ha, 5 dona. Mana akalar hammasini quyruqlari ochiq, hammasini ko'ringlar, stakan tuyoq. O'rtachasini bitta olaylikchi, bo'yini o'lchab qo'yaylik sразу. Mana. Metrda olingchi Akmaljon. Mana tishini ko'raylikchi. Tishinimi? Buni tishini ko'rdik shekilli, ko'rmadik. Yo'q, ko'rganimiz yo'q. Mana ektish ekan bu ham. Qani, xudo xohlasa, qani. Bismillahirrohmanirrohim. Yerga tegan semin deyapti, undiray deydi. Yerdan balandligi akalar Mana chiqqaniga xudo. xotirjam chiqqaniga pul sanab. O'rtachasi mana shu. O'rtacha o'zi qo'yasan, o'zi hammasi bilinib turibdi. Ha, Monisini ham bitta o'lchaylikchi mashinasini ham. Mana. Ha, mashina ushlaychi mashina. Aynan ham bir ushlab qo'yaman. Aynan bir metrlab qo'yaylikchi. Ha. Sekinroq. Mana akalar yerdan balandligi akalar mana 80 dan oshiq ekan. Xotirjam chiqqaniga pul olaversizlar akalar. Hop, Abrorjon, buni narxini gapiring. Hammasi eng muhimi narxida buni. Maqtovmaylik, Ha. ha, tas-tas sotib qo'yadi. Bo'ladigan narxini gapiring. Bizni 4 kanalda million 800 mingdan. PR miyar ketmaydi. Oldi qochdi gap kerak. 4 million 800 ming so'mdan hammasini bir joyga olaman. Abrorjon deb qo'lingiz ushashsa, necha puldan o'tib berasiz? 4 million 800 ming olsin, 5 million deganimi 5 O'zi 4 million 800 deyapsiz. O'tib beridan joyini gapiring. Deydimi? Ha. 50 50 ta o'tib beray bo'ldi. 50 50 dan? O'zi bo'ladigan aytdim, bo'ladigan aytding dedi. Yana 50 ta o'tib beraman. 50 dan o'shanda 4 million 750 ming so'mdan. Hammasi bo'g'oz qo'yapman. Bo'g'oz qo'ygan. Kerak 4 million 750 ming so'mdan. Telefon qilsalaring, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Talash, bosh savdolash olaverasizlar. Dastavkamiz qayergacha bo'ladi? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Toshkentgacha. Samarqand, Buxorolarga ham bor, kelishilgan. Kelishilgan holda dastavka qilib berasiz. Mana akalar, hademay mana shular bitta-bittadan to'qqiz akalar 8 million, 9 million qo'yib qoladi akalar. Hali Qo'zi ekan bunisi. Hali qo'zi. Bu ham bo'g'oz bo'lsa yaxshi bo'ladi. Tavsiya qilib qolamiz. Qo'chqorlarni yurgan. Mana bosib yuboradigan yer bunaqa arzani только Abrolda bo'ladi mana. O'zimiz mana shu Abroljonda bo'ladi. Doim o'sha kanalimizda sразу olib chiqib, chunki maqsad sotish, bu reklama emas. Maqsad sotish buni. Tas sotib, buni оборот bo'lgani yaxshi. Bosaverasizlar akalar. O'zi biz keyingi partiyalarimizga olib chiqamiz. Keyingi partiyamizga mana qo'chqorlarda haqiqiy liniyasi bor, tozalarda mana akalar. Ishqibozlar bo'lsa mana qaranglar, dumba разрез ni qarang. O'ta tikka, haqiqiy zot yo'nalishda akalar. Bittadan, ikkitadan qilib olib qo'ysalaring, maza qilib ishqibozchilikka boqadigan mana shu ikkalasini qarang. Nima deyapti akalar? Mana quyruqlari ochiq, tikka dumba ikkalasi ham. Bunisini qarang. Разрез ni qarang. Ishqibozchilikka boqadigan. Bunisi mana bitta arashani bor ekan, bitta oq yuz. Haqiqiy toza variantidan. Qarang. Yuzini qarang buni, dumbasini. Abrorjon, bu qo'ylar qayerdan topib keldingiz? O'ta tozalari kelibdi, xudo xolasa. Obunachilar. Buni qarang, stakan tuyoq hammasi cho'tkilardan. Akalarimizga tavsiya qilaveramiz, mana quloq tashishlarni qarang. Bular quloqlari butun ekan hammasini ekan. Mana oq yuzligini sal ini bor ekan. Ini bor. Lekin- Quloqni qarang. Ishqibozlari bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, bosaveradigan yer akalar. Maza qilib Quloq qarang. ko'paytirib ishqibozchilikka boqaman deyapsiz mana. Bir juft akalar. Tozasi mana iliklari to'lib, metrlab metrlab qo'yaylik mana shularni bitta-bitta. Biz sheriklarcha haligida. Mana hozir. Yangi O'shanchi. Andi. Metrga qo'yamiz. Mana akalar yerdan balandligi mana xotirjam akalar ko'raverasizlar. Chiqqani nima qilaverasizlar, qo'yaveravering. Yani narigilardan o'sha bitta-bitta. Mana o'ta sho'xlar akalar. Ishqibozlikka boqib, maza qilib yuraman. O'ta charch ekan qo'ylar. Mana akalar yerdan balandligi xotirjam mana buniga ham chiqqan gapirsaverasizlar. Ko'raverasizlar, xotirjam. Narigisini ham o'sha. Shu Ush. Uchinchisi. Mana akalar yerdan balandligi baraqa. Ana endi. Akalar xotirjam chiqqan gapirsaverasizlar. Olib tashlab qolmayapti, lekin bu ikkalasini olgan odam bor, baraka topadi. Nimaki Hasan Husayinga o'xshaydi bular. O'ta toza variantlaring. Ikkovi birga yurganda ikkovi. Tozaligini qarang. Haqiqiy. Hali yosh qo'zi bular hali tish yormagan hali. Hali yoshiga ham to'lmagan bo'lsa kerak, почти u Ana bu Hammasi. Tish chiqaryapti endi. Bunisi-ya? Ha. Mana. Bunisi ikki tish chiqaryapti ekan. Mollarni ko'rsatingchi, mana shularni ham. Ikkalasini ham ko'rsatib qo'ying. Ana qo'zi. Hali tish buzilsa darak ham yo'q. Hali Yaltiryapti. metrajni bo'ladi. Unisi ham. Ana bunisi ham Qo'zi. hali baraka topadigan narsalar ekan. Maza qilib ishqibozchilikka boqman. Shalpon quloq tozalaridan. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol. Bosaveradigan yeri. Qulog'ini bitta o'lchab qo'ygan mana shu. Lekin mana shu o'zini olaman desangiz narxi balandroq chiqadi. Endi optimiga olishsa, mana yerda Qaydan kalso qo'ygan? bor, mana yerda kalso bor. Kalso. Pastroq. Mana akalar. Kalsodan 19 mi tushyapti? Kalso mana. Pastroqda mana qo'yib metr deb bergan, metr. O'zingiz qo'ying, ha. Kalsodan akalar почти 20 ga o'lchab qo'ying. Press почти 20 ga yaqin tushyapti akalar. 10 akalar. Mana xotirjam ishqibozlar bo'lsa, Abrorjon bu narxi nechi puldan deysiz bular uchalasini bir joyga? 6 million 100 mingdan. 6 million 100 dan. Hovlilarim bor, qo'shib qo'yaman deyishsa mana qo'yamiz. Tep-tekis 6dan nima deysiz? Uchalovini bir tortarga. 6danmi? Ha. Vodiydan so'rashsa, misol Toshkentgacha dastavka qilib berasiz. 6 million so'mdan. Ben 6 million 50 mingdan berib. Yo 6 milliondan tep-tekis 6 milliondan 18 million pul bo'lar ekan. Like bosib otam beraman desa bo'ladi, barakatli. 6 millionga berasiz. Lekin Bo'ldi. o'zini olaman deyishsa sal balandroq, foydasi bor. Bo'ldi aka, aloqaga chiqasizlar. Biz yo'qsa keyingi partiyalarda olib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Keyingi partiyamizga mana Qo'chqorni idealidan, tozasidan kelgan mana. Ishqibozlar bo'lsa akalar, egasini qo'lida bo'lsa, lekin dollarga chiqadi. Bizning kanalda xudo xolasa so'mda chiqib beradi mana. Oyoq kengliklarini qarang. Ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Aqadcha tortingchi. Yana oyog'ini mayagini deyishmas mana. O'ta quyruqlari ochiq. Tikka dumba akalar. Mana. Oldilarida mana. Oldi korpuslarni qarang. Qo'chqormisan, qo'chqor mana. Zotqa kim ishqibozlari bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hali qo'zi, hali Сразу Tish chiqarishdan ham nimasi yo'q. Hali метражный bo'lib o'sadigan variantidan akalar. Bitta metrda hisob qo'ying. Isboti bilan qilib ketamiz сразу. Akalar, mana 90 plyusda turibdi akalar. Nima deyapti? Ishqibozlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bosaveradigan yeri. Qarang, yurishlarini qarang. Ha, bo'ldi, qo'yaveraman. Ya'ni qo'chqarmasang qo'chqar. Va buni yosh oyligi necha oylik buni? 9-10 oylikda. 9-10 oylik. Hali o'sarban narsa. Istakolariga e'tibor beringlar akalar. Korpuslari oldi keti bir xil. Mana oyoq kengliklar, hamma yoq разрез, o'ta tikka. Xotirjam akalar, zotga ishqibozlarga tavsiya qilib qolamiz. Iliklarini qarang, buni baquvvatligini. Yedisini so'ramasak ham bo'laveradi. Muammosi yo'q ekan a? Горбонос, quloq tashlash. Bularjon, nechi pul qilib beramiz buni obunachilarga endi? Bo'ladigan. Ishqibozlar baribir telefon qilishadi-da, bo'ladigan реально 1000 dollar emas, 9 million ham emas. Nechi pul? Bo'ladigan oldi qochdi gapni keragi yo'q. PR miyar kerak emas 7 bizga. million 200 ming. 7 million 200. Bilan tep-tekis qilib qo'ygan buni ham. Nimaga 7 million 200, 7 million 100? Yo, buni ham 7 millionga bering obunachilarga. 7 million 100 ming qilib beraman. Yo, 7 million 100 emas. 7 million so'mga xudo xolasa доставка sini qilib, yetkazib olib borib berasiz. Hop, shunda obunachilar like bossa bo'ldi. Siz arzonchi degan nomingiz bor bizni kanalda, Abrorjon. Olishsin, bo'ldi. Xursand bo'lishsin, olib. Qo'y, yursin, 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 yursin. Cho'chitma, mana. Akalar, yurishlarini qarang buni. Qo'ying bormi desa, bor deydigan variantidan. Bundan keyin qo'zilari bor. Mana. Rustamjon. Bemalol aloqaga chiqinglar akalar. Keyingi partiyamizni olib chiqamiz yo'q bo'lsa biz. Keyingi partiyamizga mana to'xlilarni, urg'ochlarni yosh variantidan ishqibozlarga akalar tavsiya qilamiz. Qo'zi o'sarman, hali метражный bo'lib ketadiganlardan mana obunachilarimizga mana pul yengilidan kelibdi. Abrorjon, soni nechta edi? Soni 5 dona. Soni 5 dona. Yedishsa muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Doim yaxshi, xudo xohlasa. Obunachilarimiz yani. yani. Boqishadi, maza qilib boqib yurishadi. Yoshliklar necha oylik endi bularda? Bular 5 oylik atrofi. 5-6 oylik atrofida. 5-6 oy. 5-6 5 oylik. oyligi ham bor. 5 oylik mana. Asosan 5 oylik ekan-da mana. Stakan tuyoq mana cho'tkilardan akalar. Eri dumpa tikdim. Yuzlarini qarang aka, tiniqligini. Mana. Haqiqiy ishqiboz bo'lsa, qarang mana bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Bosaveradigan yeri. Qulog'ini qarang, qulog'ini. Ha, quloq tashlashlar o'ta cho'tki ekan a. Mana, mashalloh, zo'r ekan. Bosaveradigan yeri mana. Ko'raman, tikka dumba, eri dumba hammasi bosaveradigan yeri. Chars ekan o'sha qo'y. O'ta chars qo'ylar mana. Mana akalar, bosaveradigan yeri. Haqiqiy yosh variantlar. Mana shundan bir ishonchim ko'rsataylikchi obunachilarimizga. Eri dumba, tik dumba mana akalar. Ishqiboz bo'lsa, o'z yunglar to'kilib, haqiqiy ertadan keyin sotishda ham, boshqada ham qiynalmaydigan variant. Hop, Abrorjon, ko'p cho'zmaylik obunachilarimizga. Taqalgan bitta narxini 3 ayting. million 200 mingdan bo'ldi, boradi. 3 million 200 ming so'mdan доставка emas, Доставка Toshkentga. Toshkentgacha бесплатно uylarga kirib boradi, ha? Uyga borganda pul sanashaveradi. Borgandan keyin lokatsiya tashlab berasizmi, kelib ko'raman Ha, deysiz. kelib ko'rishsin lokatsiya. Lokatsiyani tashlab berasiz. Bemalol kelib ko'rib akalar, tepasida ham savdolashaverasizlar. Bu o'ta yengil edi. 3 million 200 ming so'mdan haqiqiy arzon bo'ldi. Tavsiya qilib qolamiz akalar. Bosaveradigan yer. Akalar, videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Bundan oldingi chiqqan qo'ydan hammamizga yuztalab, 200talab baqish hammamizga nasib qilsin akalar.